Assalomu alaykum barchaga. Sizlarga bugun svejiy yangigina tandurdan chiqqan обзор imizni ko'rsatamiz. Xo'p, sizlar ungacha bizning kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, layk bosishni unutmaysizlar. Xo'p, qadrdonlar, buni materiali 100% mo'shi materialda bo'ladi. Размер iga keladigan bo'lsak, 330 ga 430 ga 230 bo'ladi. Uzr, adashib ketdim. Komplektda shunaqangi MDF chiroyli xonlari bo'ladi, stollari. Xo'p, 100% mo'shi matolarida pampers пружина 22 поролон мочалка ishlatilgan. Xo'p, orqalari ham o'zini matosidan bo'ladi, ko'rib turganinglarda. Xo'p, komplektida buni 3 dona пуфик ga chiqadi. Bonuslarimiz bor. Bonuslarimiz bilan chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Andijon, Andijon shahar ichida доставка miz bepul. Qolgan joylar kelishuv asosida ishlar chiroyli qilib yetkazib beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, поддержка da bo'lib turganlar uchun chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. Mehnatimizga bir dona layk bosish. Assalomu alaykum barchaga. Sizlarga bugun svejiy yangigina tandurdan chiqqan обзор imizni ko'rsatamiz. Xo'p, sizlar ungacha bizning kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, layk bosishni unutmaysizlar. Xo'p, qadrdonlar, buni materiali 100% mo'shi materialda bo'ladi. Размер iga keladigan bo'lsak, 330 ga 430 ga 230 bo'ladi. Uzr, adashib ketdim. Komplektda shunaqangi MDF chiroyli xonlari bo'ladi, stollari. Xo'p, 100% mo'shi matolarida pampers пружина 22 поролон мочалка ishlatilgan. Xo'p, orqalari ham o'zini matosidan bo'ladi, ko'rib turganinglarda. Xo'p, komplektida buni 3 dona пуфик ga chiqadi. Bonuslarimiz bor. Bonuslarimiz bilan chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Andijon, Andijon shahar ichida доставка miz bepul. Qolgan joylar kelishuv asosida ishlar chiroyli qilib yetkazib beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, поддержка da bo'lib turganlar uchun chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. Mehnatimizga bir dona layk bosish.